Savol. Roza tutgan odam namoz o'qimasa, rozasi qabulmi? Rozani demak qabul bo'lishi to'g'risidagi shartlarni hammasi kelgan. O'sha yerda namoz o'qish sharti yo'q. Bu degani namoz o'qimay yuraversin degani emas. Birodarlar, iymon, e'tiqod bo'lgandan keyin har bir ibodatni o'zini o'rni bor. O'zini alohida buyrug'i bor. Ana o'shini qilgan bo'ynidagi vazifasini, farzini ado etaveradi, qilmagan gunohkor bo'lib boraveradi. Hozirgi savolni, demak, bir noqulayligi, birov umid bilan roza tutib turibdi. Roza tutyapti, shuni Alloh ko'niga sotdi, o'zi bir o'ylabdi, tutyapti. Endi unga borib namoz o'qimasang rozan qabul emas desa, rozasini ham ochib olsa bo'ldi-da, ana. Bitta bo'lib turgan narsa to'xtab qoladi. Shuning uchun roza tutibsan barakalla. Yarim kechada saharlikka turib, ochlikka, chanqoqlikka chidab yurasiz ekan, Xudo sizga katta bir baxt beribdi. Endi namoz o'qisangiz undan ham yaxshi bo'ladi deish afzal emasmi shu? Bizda shu teskarisiga o'rganib qolganmizda. Teskarisiga shu eshitganmiz, aytadi. Roza tutsang, namoz o'qimasang, molni og'zini boylab oldiga xashak solib qo'yganman baravar deydi. Shuni aytishadi. Uni o'rniga barakalla roza tutganingiz juda zo'r bo'pti. Xudo xolasa farzingizni ado qilasiz, savobi ko'p bo'ladi. Lekin namoz o'qisangiz undan ham nihoyatda yaxshi bo'ladi. Namoz o'qish roza tutishdan oson. Mana shunaqa gaplarni aytish kerak. Xo'p, boshqa tarafda ham shu zakotni ham aytilyapti. Birodar, mana roza tutibsiz, juda ulug' narsa. Zakot ham shu rozaga o'xshagan katta bir rukun ibodat. Roza bu badan ibodati bo'lsa, zakot mol ibodati. Buni qiling, molingiz ko'payadi deb tushuntirsin zakotni. Zakot bermasang, rozang qabul bo'lmadi, rozani ham tutmay qo'yaver deganda foyda yo'q.